olmoslardan keskir edi shamshiringiz, tutun bo'lib to'zib ketdi taqdiringiz, ming yigitga arzirdingiz har biringiz, ot o'ynatib yurmadingiz bosmachilar, tuproq to'shak bo'ldi bolish egar boshda, Jaloliddin kabi mudom jahongashda, umringizning yarmi o'tdi tog'u toshda, ne kunlarni ko'rmadingiz bosmachilar, qo'rg'oshinga qalqon bo'ldi o't ko'kraklar, kafan bo'ldi qonga botgan oq yaktaklar, so'nggi makon bo'ldi ba'zan chakalaklar, odamday ham o'lmadingiz bosmachilar, tushunmayin kim qarg'adi kimlar sotdi, ko'nglingizda alam ko'zda yoshlar qotdi, ortingizdan goh bolangiz toshlar otdi, yosh debgina qilmadingiz bosmachilar, uyingizda sizni kutdi kel deb to'ram, kelinchaklar kokillari taram taram, ko'ngilga yor sig'armadi yurtta qaram, jangohlardan jilmadingiz bosmachilar, kengashsangiz tor dunyolar keng bo'lardi, ergash yoqa bo'lsa shermat yeng bo'lardi, birlashsangiz kim ham sizga teng bo'lardi, nechun ahl bo'lmadingiz bosmachilar, bosmachimish bunday demish qay bema'ni, tutmaydimi bir kun uni beklar qoni, hamma sizdek o'z yurtini suysa qani, behuda qon to'kmadingiz bosmachilar, siz yo'q bunda ko'tarildi darpardalar, otdan tushdi sariq mo'ylov sarkardalar, Buxoroni to'pga tutgan sharmandalar, afsus afsus ko'rmadingiz bosmachilar, olmoslardan keskir edi shamshiringiz, tutun kabi to'zib ketdi taqdiringiz, ming yigitga arzirdingiz har biringiz, ot o'ynatib yurmadingiz bosmachilar.